baxli va uning bir umrlik yori bo'lib kelayotgan kelin posha singlimiz Sabohatxonlar baxli. Ilohim yangidan quraydigan uylaringga hech vaqt ko'z tegmasin deymiz. Ey zabardast, ey zabardast mehnatkash xalqim, mehnat bilan yaralgan faxrim, madad bersin sizga Allohim. Bugun xush ko'rdik. Assalomu alaykum. Dilingizda bordir bir olam tilak. Tilak aslo dilda qolmasin deyman. Bardoshdan yaralgan bu mitti yurak g'am alam dardida tolmasin deyman. Sevinchdan, sevinchdan ko'zingiz tolmasin kulsin. Orta qolib ketsin baloyi ofat, uyingiz hamisha go'dakka to'lsin. Tark etmasin sizni sharqona odat. Avvalambor assalomu alaykum. Ertaga kech farzandin baxt saodatini o'ylab, to'y tashvishda yurgan otaxonlar. Assalomu alaykum davrimiz to'rini bezab turgan muhtarama munis onaxonlar. Kelin tomon, kuyov tomonlar. Umrbod bir-biriga bog'langan, dillar g'am anduh bilmayin kulib turganlar. Bu kunlarni orzu qilib kutib yurganlar. Qadamingizga hasanatlar bo'lsin. Xush ko'rdik sizlarni aziz mehmonlar. Bugun barchangizga ma'lumki, Qobilovlar hamda Musoyevlar xonadoni aziz farzandlari tufayli qamu qarindoshlik, quda andachilik rishtalarini bog'lab, siz u bizga dasturxon yozib, to'y tantanalarini nishonlashmoqda. Albatta bugungi kechamizning asosiy sababchilari bo'lmish kechamizning qiroli hamda qirolichalari, kuyov ukamiz Musulmonjonov, kelin posha singlimiz Sabohatxonlar sabab yozilgan davra dasturxoni sizlarga muntazir deya sizlarga yoqimli ishtaha, a'lo kayfiyat tilaymiz. Va siz aziz kelinkorlarning mana shunday chiroyli go'zal davralaringizni bezab turgan Jasmin to'yxonasi sohibi sohibalari nomidan va siz aziz kelinkorlarning mana shunday baxti visol kechalaringizni bir umrda oltin tasmalarda yozib qoldiradigan video muhandis akalarimiz Diyor studiyasi Sunnat Media nomidan siz aziz kelinkorlarga olam olam baxt tilab qolamiz. Bugun belida yigitlik kamarini bog'lab turgan kuyov akamiz Musulmonjonning har bir hurmati ila dargohingizda o'zini kamtarona san'atini namoyish etib kelayotgan xushovoz xonanda Bobojon Qobilov nomidan siz aziz kelinkorlarga yana bir bor baxt tilab qolamiz. Aziz kelinkorlar, baxtli saodatli bo'linglar, qo'sha qaringlar. Dunyoning jamiki quvonch shodliklari bari-bari sizlarga hamroh bo'laversin deymiz. Ey yaxshilar, ey yaxshilar yaxshi kun tark etmasin sizni hech. Toli chetlab o'tmasin har bir o'g'il qizni hech. To'ylar qursin har banda, elga yozsin dasturxon, yayrab yashnab o'tirsin shu to'yda mehmon mezmon. Xonandalar kuylasin, yangrasin sho'x yallalar, o'ynab kuling yaxshilar, g'animat bu pallalar. Suxandonning niyati el tinch bo'lsin, to'q bo'lsin, jannat makon bu yurtda. Balo qazo yo'q bo'lsin aziz kelinkorlar. Yana bir bor to'ylar muborak bo'lsin. Bugun el ardog'idagi san'atkor, xushovoz xonanda Bobojon Qobilov sizlar uchun kuylaydi. Marhamat san'atkorlar. Rahmat. Avvalambor aziz kelinkorlar sizlarga doimo baxt tilaymiz. Baxtli bo'linglar. Qo'shig'inglar o'tirishga ruxsat, qo'shilamiz sizlar shu marhamat. Davom etamiz marhamatlilar. Yana bir bor to'ylar muborak bo'lsin. Hey bare! Ko'z yoshlarga ko'milmasin ko'ngilchangiz, yig'lavermang axir bugun baxt kechangiz. Armon